Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bu gal biz sizlar bilan ishlik bandni qanday yasashni o'rganamiz. Bu ishni bajarish uchun bizga kerakli qurilmalar: breadboard, Arduino, simlar, tugmachalar va serromotor. Biz serromotorni 3ta simlarni ulashni boshlaymiz. Serromotorning sabzi rang simiga uzun sabzi rangli simni ulaymiz. Qizil rangli simiga qizil rangli simni ulaymiz. Jigarrang rangliga esa qora simni ulaymiz. Ulagan simlarimizni Arduino'ga ulaymiz. Sabzi ranglisini xohlagan raqamli portimizga. Qizilini 5 va yozuvli portga. Qorasini esa GND yozuvli portga ulaymiz. Endi esa tugmachalarni o'rnatishga o'tamiz. Birinchi tugmachani breadboardning o'rtasiga o'rnatamiz. Va oq-qora simlarni olamiz. Oq simni bir tomonini chap tomoniga, qonani bir tomonini o'ng tomoniga o'rnatamiz. Oqni ikkinchi tomonini istalgan raqamli portga. Qorasini esa GND yozuvli portga ulaymiz. Ikkinchisi ham xuddi shunday ulaymiz. Oqini istalgan raqamli portga, qorasini esa GND yozuvli portga ulaymiz. Endi esa dasturlash qismiga o'tamiz. Bamni boshqaruvchi dastur quyidagicha: include buyrug'i kutubxona qo'shish uchun foydalaniladi. Biz serromotor uchun kerakli kutubxonani chaqirib olamiz. Define buyrug'i orqali serromotor ulangan portni e'lon qilamiz. Bizda 2ta tugma bor. Ularni 7-chi va 6-chi portlarga ulaymiz. Servo klassidan M nomli obyektni yaratib, shu obyekt yordamida serromotorni boshqaramiz. Attach funksiyasi yordamida serromotor ulangan portni e'lon qilamiz. Tugmacha ulangan portlarga 5 volt kuchlanish chiqaramiz. Tugmacha bosilganligini tekshirish uchun Digital Read funksiyasidan foydalanamiz. Agar u bosilgan bo'lsa, funksiyaning qiymati 0 ga teng bo'ladi. So'ng motorni 90 gradusga buramiz. 300 millisekundlik kutish hosil qilamiz. Agar ikkinchi tugmacha bosilgan bo'lsa, motorni 0 gradusga buramiz. Shu tarzda sikl davom etadi. Endi dasturni yuklab tekshirib ko'ramiz. Shlakbaumning tashqi ko'rinishini loyihalashni boshlaymiz. Buning uchun Autodesk 3D Max dasturidan foydalanamiz. Oynada ko'rib turganingiz modelning yakuniy ko'rinishi. U haqiqiy shlakbaumni eslatadi. Bu dastur yordamida modelni juda qulay yaratishimiz mumkin. Modelni 3 o'lchamli printerda chop etish uchun maxsus dasturiy ta'minot kerak bo'ladi. Ko'rib turganingiz Simplify dasturi. Bu dastur yordamida chop etiluvchi model sozlanmalarini kiritishingiz va avvaldan natijani ko'rishingiz mumkin. Detallar 3 qismga bo'lingan holda chop etilmoqda. Sababi servomotorni joylashtirish va mahkamlashtirishda muammolar yuzaga kelishi mumkin. Extruder qanday chop etishini ko'rishimiz mumkin. Barchasi tayyor bo'lgach, JCOD faylni fleshkaga yuklaymiz va printerga buyruq beramiz.
Bağım tayyor bo'ldi. Endi esa uni sinab ko'rishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, ochilish tugmasini bossam ochilyapti, yopilish tugmasini bossam yopilyapti. Begona avtomobillarni o'tkazmaslik uchun yopilish tugmasini bosaman. Xohlagan avtomobilni o'tkazishim uchun ochilish tugmasini bosaman.